Assalomu alaykum azizlar. Abakshow online do'konimizdan yangi bir intellektual o'yin. O'yinimizning nomi O'rnimni egalla deb nomlanadi. Bunda ikkita ishtirokchi kerak bo'ladi. Bitta ishtirokchiga ko'k rangli kvadratchalar, ikkinchi ishtirokchimizga esa qizil rangli kvadratchalar beriladi. Va o'yinning asosiy qoidasini hozir birgalikda o'ynab ko'rsatamiz. Kvadratchalarni qirqib olganimizdan so'ng maxsus hududlarga ularni joylashtiramiz va ikkita ishtirokchi ham o'z o'rnini egallaydi. Asosiy qoidamiz shundan iboratki, bu kvadratchalarni faqat diagonal yo'nalishda harakatlantirishimiz mumkin va kim birinchi bo'lib turib, o'z kvadratchalarni raqib jamoasi hududiga olib kira olsa, o'sha o'yinimizning g'olibi bo'ladi. O'yinimiz shu tarzda yakunlanadi. Bunda kim birinchi bo'lib turib boshqa hududni egallasa o'z kvadratchalari bilan o'yinimiz g'olibiga aylanadi va o'yinimiz shu joyda yakunlanadi. Bu intellektual o'yinimizni Abakshop online do'konidan xarid qiling.